Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmalari bilan hamkorlikda Yunusobod tumanida joylashgan 288-sonli umumta'lim maktabi hududida Yashil chiroq 2023 musobaqasining hududiy shahar bosqichi bo'lib o'tdi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Yashil chiroq 2023 musobaqasining 3-shahar bosqichida poytaxtimizning 12 tuman maktablari o'rtasidagi o'zaro bellashuvda g'oliblikni qo'lga kiritgan 12 jamoa vakillari ishtirok etdi. Bunda ishtirokchilar Yashil chiroq musobaqasini tashkil etish to'g'risidagi nizom talablari asosida qiziqarli bo'lgan shartlar orqali o'zaro bellashdilar. So'nggi paytlarda bolalar bilan bog'liq noxush holatlar sodir bo'lmoqda. Shunday holatlarni oldinish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan haftaning har juma kuni maktablarda, maktabgacha bo'lgan ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari bo'yicha bilim saboqlari ishmoqda. Bundan tashqari Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan 2022 yilda poytaxt hududidagi 24 maktablarda yo'l harakati sinfxona tashkil qilindi. 2023 yilda ham birinchi choragida 12 sinfxona tashkil qilindi. Bundan tashqari ana shu joriy yilda ham, ya'ni 48 sinfxonalar tashkil qilish rejalashtirilgan. Bundan tashqari maktablar qoshida ham maydonchalar barpo qilinmoqda. Berilgan shartlarning nechog'lik to'g'ri bajarilishi yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan baholanib, guruhlarning yakuniy ballari e'lon qilinib, g'oliblar aniqlandi. Tadbirda 191 maktab mana biz g'olib bo'ldik. Biz kecha kunduzi tayinlanib, yangi O'zbekiston jamoamiz bugungi tadbirda ishtirok etdik. Va bu tadbirni g'olibi bo'ldik, birinchilikni olib chiqdik. G'oliblikni qo'lga kiritgan jamoa respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritib, diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.